assalomu alaykum sizga sog'lik salomatlik tilagan holda yo'l uz biografiyalar sahifasini davom ettiradi latipov jahongir abdulnosirovich tadbirkor marketolog birinchi sonli temurlanskiy chayxan restoranlar holdingi va salampey kompaniyasining marketing bo'yicha maslahatchisi o'zbek boylari bilan intervyu olishda yetakchi bloger bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yil o'n to'rtinchi yanvarda toshkentda tug'ilgan jahongir bolaligida general bo'lishni orzu qilgan shuning uchun ota onasi uni harbiy maktabga tayyorlagan jahongir harbiy maktabda o'qib yurgan paytlarida o'quvchilarga shirinlik sotib o'zining birinchi daromadini oladi va bu pullarni ota onasini qo'llab quvvatlashga sarflaydi shunday qilib jahongir latipov toshkent shahridagi 190 maktabda 9 sinfni namunali tarzda tamomlaydi keyin esa Interhouse ga hujjatlarni topshirdi ammo tanlovdan o'ta olmadi shundan so'ng u toshkent axborot texnologiyalar kasb hunar kollejiga o'qishga kirdi o'sha paytlar jahongir 2 onlayn o'yinini qiziqib o'ynaydi keyinchalik o'yinning o'zbek serverini 600 dollarga sotib oldi shu bilan uning katta raqamli karyerasi boshlandi bir hafta ichida to'laganidan ko'proq daromad keltira boshladi oradan bir yil o'tgach uning onlayn biznesi yaxshigina rivojlandi jahongir boshqa serverni 2000 dollarga sotib oldi ammo u buzildi o'sha paytdan boshlab jahongir uchun serverlarni sotib olish biznesi yakunlandi keyin esa u ijtimoiy tarmoqlarda reklama bilan shug'ullanadigan sm group aloqa agentligini tashkil etdi dastlabki mijozlar orasida royal sinema akualend ham bor edi shu bilan birga u ellikka yaqin internet saytlarga egalik qildi ikki ming o'n to'rtinchi yilda do'sti bilan birga moskvaga ko'chib o'tadi u yerda ular bilan birgalikda rossiya xalqlar do'stligi universitetiga kirib latmedia kompaniyalarini ochadilar biroq tez orada jahongir o'zbekistonga qaytib o'z ishini ona yurtida davom ettirishga qaror qilganini aytadi keyinchalik u milliarder alisher usmonov o'qigan moskva davlat xalqaro munosabatlar institutiga o'qishga kiradi va u yerda bo'lajak biznes sherigi uznes axborot agentligi asoschisi bekzod yusupov bilan tanishadi ular o'zbekistonda hamkorlik qilib birgalikda ishlashadi kompaniyaning to'liq muvaffaqiyatidan 5 yil o'tgach jahongir lat media kompaniyasini sotadi chunki u moskvaga ko'chib o'tmoqchi edi shundan so'ng u moskvada o'z biznesini yana yo'lga qo'ydi blogerning shaxsiy hayotiga keladigan bo'lsak uning onasi ukasi va bir nafar buvisi bor hozircha oila qurmagan sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi ushbu video ostida o'n mingta layk yig'ilsa jahongir latipov biografiyasini ikkinchi qismini ham sizning e'tiboringizga havola etamiz shunday ekan bizni qo'llab quvvatlang videoga layk va izohlaringizni ayamang hozircha xayrlashamiz salomat bo'ling